Xo'p, bu masalaga xalqimiz orasida juda ko'p mashhur bo'lib ketgan bir falsafiy yoki mantiqiy masala deb qarashadi. Misol uchun birinchi tovuq paydo bo'lganmi yoki birinchi tuxum paydo bo'lganmi degan. To'g'rimi? Ko'p eshitgansiz. Bu dahriychilarning fikriga qarasak, bu birinchi tovuq tuxum paydo bo'lganmi, birinchi tuxummi yoki tovuqmi degan savol noto'g'ri deydi ular. Ular aytishadiki, bu tovuq tuxum, tovuq tuxum, tovuq tuxum bo'lib kelib, azaliy ketgan. Uni boshlang'ich nuqtasi yo'q. Bir payt kelib tuxum paydo bo'lib, keyin undan tuxum tovuq chiqqan emas. Yoki birinchi tovuq paydo bo'lib, keyin undan tovuq chiqqan emas. Bular azaliy shunday ketgan. Abadiy shunday ketgan. Deyishadi. Yoki inson, men ota-onamdan dunyo keltirishgan, ota-onamni ota-onasi dunyo keltirgan, ota-onam ota-onasi dunyo keltirgan. Xuddi shunday bo'lib azaliy bo'lib ketgan. Insoniyatning boshlang'ich nuqtasi yo'q deyishadi. Dahriylar. Insoniyatning boshlang'ich nuqtasi yo'q deyishadi. Biz aytamizki, mo'min musulmonlar aytamizki va uni aqlan ham isbotlab beramizki, yo'q. Insoniyatning boshlang'ich nuqtasi bor. Albatta, inson o'z-o'zidan paydo bo'lib, o'z-o'zidan ko'payib ketadigan emas. Albatta, unga tashqi kuch ta'sir qilishlik kerak. Ma'lum bir zamon bo'lganki, unda Alloh subhanahu va taolo insonni juftini yaratgan, inson va uning juftini yaratgan, erkak va ayol qilib yaratgan. Ana o'sha erkak ayoldan keyin nasllar davom etib shu kungacha kelyapti. Erkak ayoldan hozirgi kungacha necha milliard milliard insoniyat o'tgan bo'lsa, ular ana o'sha bitta ota, bitta onadan paydo bo'lgan deymiz. Demak, ular aytishi bo'yicha yo'q, insoniyatning boshlang'ich nuqtasi yo'q. Tovuq bilan tuxum borasidagi masalada umuman tovuqni ham, tuxumni ham boshlang'ich nuqtasi yo'q. Azaldan shunday. Bu tovuq, tuxum, tovuq, tuxum bo'lib kelgan deyishadi. Bu ham nima? Yuqoridagi aytganimizdek botil, xato bo'lgan fikr. Chunki qanday qilib bir narsa tovuq bo'lsin, tuxum bo'lsin, azaldan paydo bo'lishligi mumkin. Azaldan bo'lishligi mumkin emas. Albatta, tashqi kuch kerak. Tashqi kuch o'sha nizomni yo'lga solib qo'ygan, ana keyin undan keyin davom etib ketgan.